Hurmatli treyderlar, sizlarga bir sovg'am, bir syurprizim va bir savolim bor. YouTube kanalimda prop trading ixlosmandlari uchun yana bir video tayyorladim, do'stlar. Уже bizada instant funding rivojlanib borayotir, ya'ni мгновенное финансирование. Сразу real akkauntdan savdolaringizni boshlab ketish imkoniyati bor, do'stlar. proptrading.uzdan batafsil ma'lumotlar berilgan. Sovg'alarimizga to'xtaladigan bo'lsak, YouTube'dagi prop hisob videosini o'z sharhlaringizni qoldiring. Kimni sharhi 31 mayga deyin eng ko'p layk yig'sa, XM kompaniyasidan, xudo xohlasa, sizlarga power bank shaxsan o'zim ofisimizda taqdim etaman, do'stlar. Ushbu videodan 5 ta do'stingizni belgilang va maksimal uni repost qiling, do'stlar. Amarketsdan sizlarga esdalik sovg'alari taqdim etamiz. Uni ham, xudo xohlasa, shu 31 may kuni random tarzda, tasodifan tarzda komment yozganlar orasidan shu videoni tagida aniqlaymiz. Savolima to'xtaladigan bo'lsak, sizni 100 ming dollar pulingiz bo'lsa, qaysi brokerdan hisob ochasiz va depozit qilasiz? Ushbu savolimiz bo'yicha ответ laringizni sharhlarda, kommentlarda yozib qoldiring, do'stlar. Hammangizga omad. Do it, it was free, he wanted a strike. On God.